الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم محترم حضرات. أولا الله سبحانه وتعالى بعدد حمد وثناء سيدنا پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جه درود صلوات لرمز بولسن. Sizler bilen Hazreti Sufa Allah'yar babamızın Sabatil Acizin kitaplarının Resulullah'a ilgeçmeğlik ve piri ustazını mahkem tutmağlik, yani piri kamilini mahkem tutmağlik beyanını bürgen etken edik. Resulullah'a ilgeçiş beyanını ve tefsir çüntürgen, bu kadar çüntürüp durup, arkasından indi piri kamil, ya ki bir ustazını mahkem tutuş lazım ekenliğini ham bayon qilishga o'tgan edilar. Asokasiz yurmagin deb nasihat qilib turib aytadilarki, diyonat behidur ilmi aqoid, tomursiz shohasu bersang nafoid. Endi ustozda va o'sha nimani mahkam tutish kerak, ilm o'rganish kerak degan tomonga e'tibor qaratib aytadilarki, dinimizda, dinda aqoid ilmi, aqoid ilmi. Bu daraxt va misol bir daraxtning tomiriga o'xshaydi. Tomiriga o'xshaydi. Agar bir daraxtning tomiri umuman bo'lmasa, unga suv quyganingning hech qanday foydasi yo'q. Ha? Ko'klamaydi. Shuningdek, ilmi aqoid zarur ilm hisoblanadi. Zarur ilm hisoblanadi, shunga e'tibor qaratishlik kerakligini aytibdilar. Udur johil bilib murshid o'zini, quloq va olmag'ay olim so'zini. Pirga ergashish, bu yerda o'sha piri komilga ergashish deganda pirga ergashish degan gap chiqib kelyapti-da. Lekin o'sha pirga ergashish degan gapda o'sha ergashishligimiz nimaga to'g'ri, noto'g'ri bo'lmasin. Rasulullohga ergashishga noto'g'ri bo'lmasin. Mutobaati Rasulullohdan tez zid bo'lmasin. Shariatdan tashqariga chiqqan holat bo'lmasin dedilar. U johil, o'sha odam johilki o'zini murshid deb biladi-da, olimni gapini, ilm, ya'ni shariat ilmini, olimni gapini quloqqa olmaydi. Bu mahkam tub shajarining shoxi a'mol, libosi bo'ldi taqvo, mevasi hol. O'sha so'zda ketuvi qanday bo'lyapti mana? Soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak, avval Rasulullohga ergashish zarurligini, tariqat shariatdan, ya'ni Rasulullohning yo'llaridan bir qarichcham tashqariga chiqmaslik kerak ekanligini va shu yo'lda, bu yo'lda hamma ilmlarni bilmaganligimiz uchun kimgadir ergashishimiz kerak ekanligini o'rgatdilar-da, ta'lim berdilar. Lekin shu ergashaman deganingda o'sha shariatga tan tashqariga chiqmasdan turib holatda ergashgan deyaptilar. Endi bir kishi o'zini murshid deb, men odamlarni tariqat yo'lida, ya'ni nafsini poklashida, boshqasida men ularni tarbiya qilaman deb pirlikni da'vo qilsa-yu, lekin u olimlarning gapini quloqqa olmaydigan bo'lsa, bu javoblar endi keladi. Chunki bu shariat hukmlari va misoli bir daraxt bo'lsa, javoblar endi keladi. Demak, va misoli shariat bir daraxt bo'lsa, uning asl tomiri ilmi aqoid bo'ladi, aqoid ilmi bo'ladi. Bu shajarning, bu mahkam tub daraxtning shoxi amal bo'ladi. Amal bu shoh bo'ladi. Ha, libosi esa o'sha po'stlag'i. Po'stlag'i esa taqvodir. Mevasi esa holdir deydi. Hol nima bilasizmi? Hol Allohning muhabbatiga ni qozongan insonda, ya'ni Alloh yaxshi ko'rgan insonda Allohga yaqinlik holati hosil bo'ladi. Allohga yaqinlik holati hosil bo'ladi. Mana shu hol deydi. Ya'ni shu hol bu mahkam daraxtning nimasi ekan? Mevasi ekan. Demak, birinchi o'rinda aqoid ilmi kerak. Keyin ustidan nima kerak bo'lyapti? Daraxt amal kerak bo'lyapti. Xo'p, bu yerda o'sha
E'tiroz shunga bo'lyaptiki, e'tiroz oxirincha javobini aytib qo'ymasam bo'lmaydi. E'tiroz shu tomonga bo'ladiki, o'zini pir deb turib da'vo qilib turgan odam, u amalga, sizni amalga undursa-yu, aqoid ilmiga beparvo bo'lsa, aqoid ilmiga beparvo bo'lsa, xuddi hali tomiri yo'q daraxtga suv quygandaqa mustahkam bo'lmaydi ishi. Aqoid ilmi sanda bo'lsin va san ergashayotgan pirda aqoid ilmi ham puxta bo'lsin yoki o'sha aqoid ilmi o'sha olimlarni so'zini qabul qiladigan bo'lsin demoq bo'lgan demoqchilar. Biduni ilm, biduni ilm agar qo'ysang anyaqo topib toyib ketsang sani ahvolingga bor. Ana shuncha gaplarki, agar sen ilmsiz bu yo'lga qadam qo'yadigan bo'lsang, ilmsiz men taqvo qilaman deb, ilmsiz amal qilaman deb bu yo'lga kiradigan bo'lsang, agar yiqilib ketadigan bo'lsang, ahvolingga voy dedilar. Endi tepadagi o'xshatmaga qaratadigan bo'lsak, tepadagi o'xshatmaga. Demak, din bir daraxtga o'xshar ekan. Uning tomirlari ilmi aqoid ilmi ekan. Aqoid ilmi mana shu kitobda mavzusi aqoid ilmida e'tiqod ilmi, tavhid ilmi, Allohni yagona deb bilish, nimalarga e'tiqod qilish kerak. O'sha ilm aqoid ilmi deydi. Demak, bir daraxt bo'lsa, u daraxtning tomirlari aqoid ilmi. Aqoid ilmi juda ham muhim narsa. Muhimligiga bir dalil aytaman sizga. Hazrati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Qur'oni Karim qancha yil mobaynida nozil bo'lgan? 23 yil mobaynida nozil bo'lgan. To'g'rimi? Shuni ahkomlar bobi qachondan boshlangan desangiz, Madinai Munavvaraga hijrat qilganlaridan keyin boshlangan. Amalga bo'lgan, ya'ni amallarga bo'lgan hukmlar roza tutish, namoz o'qish va shunga o'xshagan narsalarni haqidagi oyatlarni kelishi hijratdan keyin bo'lgan. Namozni farz bo'lishi hijratdan oldin bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Mirojga chiqqanlarda ham farz bo'lgan deyiladi. Lekin oyat kelgan oyatlar hijratdan keyin bo'lgan degan. Amal odamlarni namozga buyurilishi va rozaga buyurilishi va haligi boshqa masalan hukmlarni hammasi bu degani hijratdan keyin degani 13 yildan keyin nozil bo'lgan degani. Bu nimani bildiradi desa, 13 yil Qur'on odamlarga nozil bo'layotib, faqatgina aqoid ilmini o'rgatib nozil bo'lgan. Aqoid ilmi shunaqa zarur. Aqoid mustahkam bo'lgandan, aqoid nima degani? Aqd so'zidan olinganda buni bilib ketishimiz kerak. Aqd so'zidan olingan. Aqd degani bog'lab, molni olib borib yaylovga olib borasizda, qoziqni qoqib bog'lab qo'yasiz. O'sha aqd o'sha. Haligi bog'lanib turgan joydan siz bag'da turib xotirjam bo'lasiz. U yaylovda turibdi-yu, lekin arg'amchisi qancha uzunlik bo'lsa, o'shandan tashqariga ketib qolmaydi. Tushuntirdimmi? Aqoid shunday bog'langan narsa. Inson bir aqoid inson e'tiqod qilgan narsasidan tashqariga chiqmaydi. Agar tashqariga chiqib ketib qolsa, shayton yetalab ketadi. Shayton yetalab ketadi. Bemazhablar bor-ku, bemazhablar. Ana shu arg'omchini uzishda harakatida bo'ladilar. Bemiror hamma tomonga yetalab ketaveradi. Demak, aqoidi mustahkam bo'lsa, u o'sha nima deydi? To'g'ri yo'ldan adashmaydi. Alloh u qozoqni qoqqan kim? Odam emas. U biz hozir misoli qoziqqa baylab qo'yapmiz deyapmiz. U qoziqni qoqib qo'ygan Parvardigor. Sizga tushuntiradi ular. Endi gap kelib qolaveradi. San deydi, o'zingday qilib bitta qobiqqa o'ralib olgansan deydi. Bunday tashqariga chiqqan olamda ko'rgan deydi ular. Bemasablar sizni da'vat qilmoqchi bo'lgan. Sani deydi domlalar bunday qilib bitta arg'amchiga baylab qo'ygan. O'shandan nasib boshqa narsani ko'rmasam, de tashqariga chiq deydi. Ashna qilib yetaradi. Oltin qafasga solib qo'ygan sani deb, hali bu bolaga ham qo'yishadi. Oltin qafasni ichiga solib qo'ygan. Qafasdan tashqariga chiqsang, mazza qilib uchasan, chiq faqat deydi. Ashna gaplari bor. Men ularning gapini nima qilsak ketaveradi, tugamaydigan. Ular qabul qilmaydigan,
ashunaqada endi biz hushyor turishimiz kerak, xolos. Shartini eslatib qo'ysak bo'ldi. Demak, u qoziqni qoqib qo'ygan, u o'sha mustahkam o'rnatib qo'ygan parvardigorda bu bizmas, insonmasda, domlalarmasda Alloh qo'y. Alloh shunday e'tiqod qilishimizni xohlagan. Din ilmlarini biz qayerdan o'rgandik? Qur'on aytayapman, Qur'on 13 yil mobaynida e'tiqodni o'rgatdi. O'sha qozonni mustahkam bo'lishini ta'minladi. 13 yil mobaynida nozil bo'lgan oyatlar odamlarning e'tiqodini mustahkam qilib, o'sha nimadan bo'lgandan keyin ana neki amal shunaqa oson bo'ldiki, aroq harom desa bemalol to'kib yuboradigan bo'ldi-da neki. Demak, e'tiqod qancha mustahkam bo'lsa, amal shunchalik insonga yengil bo'ladi. Shuning uchun daraxt bamisoli din bir daraxt bo'lsa, uning tomirlari e'tiqod ilmlari ekan. E'tiqod ilmlari. Shuni e'tiqod ilmlariga bo'lgan e'tiborlarimizni qaratishimiz kerak. E'tiborlarimizni qaratishimiz kerak. Xo'p, bu mavzuda deyarlik men savol-javoblarda bu mavzuda savol-javoblarga kam ro'para kelaman. Bu mavzularda, e'tiqod masalalarida, bu mavzularda mana hatto o'rgandik, aytib o'tyapmiz, lekin bu mavzularda balkim yaxshi tushunganligimizdandir yoki e'tiborligimizdan bo'lishi ham mumkin. Aqoid ilmlari haqida. Bu mavzuda savol-javoblarga kamroq bora kelganligimdan jon kuydirib gapiryapman hozir. Demak, aqoid ilmi bu daraxtning tomirlari ekan. Tomir qancha mustahkam bo'lsa, daraxt shuncha mustahkam bo'ladi. Tomir qancha mustahkam bo'lmasa, ozgina shamol ham yiqitib yuboradi. Shamol bo'lmaydi bo'lsa, bizga juda qattiq shamollar bo'ladi. Shayton tomonidan bizni yiqitish uchun, nafsimiz tomonidan bizni yiqitish uchun, din dushmanlari tomonidan bizni yiqitish uchun qattiq harakatlar bo'ladi. Biz yiqilib tushmasligimiz uchun e'tiqodimiz, tomirimiz mustahkam bo'lishi kerak. Tomirimiz mustahkam bo'lishi kerak. Demak, bu aqoid ilmini puxta bilishimiz kerak. Xo'p. Demak, bu daraxtning tomiri din bir daraxt bo'lsa, tomiri bu e'tiqod ilmi. Ha, taqvo uning po'stlag'i ekan. Shoxlari esa amallari ekan. Mevasi esa hol ekan. Aytayaptilar, ilmsiz agar birov o'sha mevadan olaman deb bo'yin cho'zsa, yiqilib tushsa, ahvol rasi tamom bo'ladi. Unga o'sha daraxtga qana qilib chiqishni yo'lini bilsiz, nega chiqishingiz kerak? Ilm bilan chiqqin deyapti-da. U mevani olgani ilm bilan chiqib borgan. Ilmsizlik bilan chiqib borsang, yiqilsang, ahvolingga voy deyaptilar. Ilikka domani hodi ilm ol, chiqib shoyat yegaysan mevai hol. Agar sanda ilm bo'lmasa, qo'lingga shu hodi ilmga yetaklaydiganda etagini olgan qo'lingga. Sanda ilm bo'lmasa, shu ilmga yetaklab ketayotgan odamni yo'lini mahkam olgan ushagin, shoyat haligini orqasidan chiqib borib, sana mevasidan yesang, dedilar. Bu deganlari nima degani desa, sanda o'zingda ilm bo'lmasa, o'sha mazhab boshini etagini mahkam ushagin. Yoki bir olimni etagini mahkam ushagin. Yoki bir piri murshidni etagini mahkam ushagin. U to'g'ri yo'lga o'sha ilm bilan seni o'shaga yetaklab olib chiqsa, u o'zi chiqib borganda meva yeganda, seni o'sha mevadan shoyat yesang. Ya'ni sanda ham bir holatlar paydo bo'lsa, dedilar. Ertaga davom ettiramiz. Va oxiri da'vana alhamdulillahi robbil alamin.